azizlar. Sizlar bilan Oynay Jahon orqali didorlashmoq baxtiga muyassar etgan Tangri taologa hamdu sanolar aytib, ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Azizlar, ba'zida o'zingizning tashvishlaringiz, oilangizdagi yumushlar, ro'zg'or va yana nimalardir o'ylab, ota-onangizni unutasiz. O'zingizning farzandlaringizning kamolini o'ylaysizu, sizni voyaga yetkazgan insonlarni eslamaysiz. Ularga sizning bir og'iz shirin so'zingiz kifoya ekanligini hatto xayolingizga ham keltirmaysiz. Ayniqsa, ko'magingizga muhtoj bo'lib qolgan insonlardan mehringizni ayamang. Shundagina hayot ham ochiq yuz bilan sizga peshvoz chiqadi. Siz uchun hayotlarini baxshili etgan insonlardan mehringizni aymasangiz, bu dunyoda albatta mehr topasiz. E'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan voqeamiz ham siz azizlardan kelgan maktublar asosida tayyorladik. Marhamat, tomosha qiling. Odilbek o'g'lim, bugun doktorga uchrash uchun bormoqchi edik. Dada, esim qursin. Boshliq ertalab majlis o'tkazishini, kelgusi rejalar xususida maslahat qilishni tayinlagandi. Shunaqa degan. Balkim qo'ng'iroq qilib ruxsat olarsan. Shunday qilsam ham bo'ladi, dada. Lekin keyingi oy rejasiga birorta ishni menga yuklashmasa, maoshimga ta'sir qilishi mumkin. Bilasiz-ku, dada, korxonamiz ishbay haq to'lash uslubida faoliyat olib boradi. Mana Sanjar bilan borib kela qolinglar. Men taksiga pul berib ketaman. Mayli bu. Mayli bolam, yaxshi bo'lib ket. Xo'p. Yo'ling bexatar bo'lsin. Endi dada, Odilbek akamni ham to'g'ri tushuning. Axir oilamizni deb tinib tinchimayaptilar. Tushunsizki, ma'lum, ro'zg'orni butlash ham ancha qiyin bo'lyapti. Ha, bilaman, bilaman qizim. Hammasini bilaman. To'ng'ichim deb ko'p erkalatdim. Mana natijasi. Haligacha ishlar yurishmaydi. Boshqa farzandlarimga o'xshab harakatchan emas. Buni ustiga mundoq epchil xotinim uchramadi. Alohida yashasa qiynaladi deb o'zim bilan olib qoldim. Mana oqibati. Ertaga o'g'li uylanadigan, qizi chiqariladigan bo'lganda ham biriga yetkazsa, ikkinchisiga topa olmay umri o'tayapti. Doktor, menga ochig'ini aytaver. Umid qilsam bo'ladimi? Albatta. O'z vaqtida murojaat qilgansizlar. Jarrohlik amaliyotini o'tkazishimiz kerakdi. Faqat bu amaliyotni bizda bajarilmaydi. Chet elda qilinadi. Bu taxminan qancha mablag' kerak bo'ladi? Siz bu to'g'risida o'ylamasangiz ham bo'ladi. O'g'il qiz farzandlaringiz ko'p. Bo'limiga qarab turish kerak. To'g'ri. Turib kuni bir otadan keladi. Hech kim yo'q ekan. Xudo asrasi o'shunda qoladi. Mana bu tekshiruv natijalari elektron pochta orqali klinikaga yuborasiz. Bu yerdan natijalar keladi. Keyin shunga qarab borasizlar. Rahmat sizga. Rahmat. Men bo'lsam nahotki endi ko'zlarim manguga zulmatga cho'lg'ansa deb ich etimni yepirgandim. Ko'nglimni ko'tardingiz. Menga umid bag'ish etdingiz. Hamma narsaning iloji bor. Iloji yo'q narsaning o'zi yo'q. Xudo xolisa, hammasi yaxshi bo'ladi. Omon bo'ling. Rahmat sizga. Ko'nglimni ko'tardingiz. Rahmat. Salom. Dadasi, o'zimiz zo'r g'iroz-g'ori tebratayotgan bo'lsak, uning ustiga dadamni ko'zini jarrohlik amaliyotini yelkamizga oladigan bo'lsak, qarzga botib qolamiz-ku. Uning ustiga Sanjarni o'qishi ham shartnoma asosida bo'lsa, o'sha shartnoma pulini ham zo'rga yetkazyapmiz. O'zimni ham aqlim yetib turibdi. Nima qil deysan?
Axir dadam bizani qaramog'imizda bo'lsa, ukalarim hovli joylarda bizlarga tashlab chiqib ketgan. Ha, u yog'ini o'zing amallarsan desa, nima qilaman? Voy, dadam ham ancha qarib qolganlar. Ha, bundan buyon olma bilan ham o'riyib yo'q bo'lmasa arpa bilan bug'doy bo'larmidilar? Ah! Bordi-yu, chet elga ham jo'natdik deylik. O'sha jarrohlik amaliyotini ham o'tkazildi deylik. Uni natijasi yaxshi bo'lishiga kafolat bera olasizmi? Kim kafolat beradi? Axir ko'zlarining xiraligi qarilikdan-ku. Voy, dadamni ham qarang. Indamay netmay o'ylaydilarki, bizda pul oshib toshib yotibdi deb o'ylaydilarmi? Xulosalarini ko'tarib ketdilar. Katta odam o'ylasalar bo'lardi-ku, ha? Ha, sal o'ylab ko'rsalar bo'lardi-ku. Endi yana bir gap. Bordi-yu, o'sha jarrohlik amaliyotini o'tkazayotganda yuraklari ko'tara olmay qolsa-chi? Ha, qari odam, yuraklari ko'tara olmay qolsa nima bo'ladi? Shuncha pulimiz osmonga uchib ketadimi? Keyin u kishini oxirgi safarga kuzatishga ham hech vaqosiz qarab qolaveramizmi? Ey, bo'ldi, bas qil. Hadib, shang'alayverma. Voy, ha, men shang'illayotganim yo'q. Ha, sizga shunday tushuntirishga harakat qilyapman. Ey, o'zimni ham aqlim yetib turibdi. Lekin bu gaplarni dadamga qanday qilib aytishni yo'lini bila olmayapman. Bu gaplarni hammasini oqizmasdan, tomizmasdan u kishiga yetkazish shart emas. Shundoq, yotig'imni ham amallab, sekin tushuntiring demoqchiman, xolos. Dada, o'zingiz bilasiz. O'tgan safar Sanjarni shartnomasi uchun ham sizni nafaqa pulingizni olgandik. Ha, esimda bor, bolam. Men shunchaki biron bir ilojini qilsa bo'larmikan deb gapirdim, xolos. Balki men o'qishimni bir yil o'rta surganimiz yaxshidir. O'zim ham ishlardim. Keyingi yil davom ettiraveraman. Bir yil o'qishdan qolib ketadigan bo'lsang, kelasi yil o'qishdan sovib qolishing mumkin. Qolgan ishga qor yog'ar. Tushundim, bolalarim. Mayli, bo'ldi. Boringlar, ishlaringni qilinglar, boringlar. Bizlarni to'g'ri ayting, dadajon. Bolam, tushunmay o'libmanmi? Ko'rib turibman-ku. Xijolat bo'lma, boringlar. Dada, choy damlab beraymi? Yo, bolam, choy shart emas, ichkim kelmayapti. Bizlardan xafa bo'ldingizmi? Ota hech qachon farzandlaridan xafa bo'lmaydi, bolam. Yosh bolamanmiki, xafa bo'laman. Faqat bu dunyoni, bu yorug' jahonni ko'rmay yashashni aslo istamayman, bolam, istamayman. Umrimdan bir kun qolgan bo'lsa ham bu dunyoni ko'rib turgim keladi. Ertangdan ko'zim ko'rmay qolsa sizlarga og'irligim tushmasmikan deb o'ylab o'yimga yetmayapman, qiynalayapman, bolam. Unday demang, doda, hali hammasi yaxshi bo'ladi. O'z-o'zidan yaxshi bo'lmaydi, bolam. Harakat qilish kerak, harakat. Menga qara. Hozir sen bilan Lola Mankiga boramiz. Uni erichi katta firmada rahbar. Qolursa Lola qizim meni yoshligida juda yaxshi ko'rardi. Mana ko'rasan, u albatta pul topib beradi. Menga qara, Lola ammang farzandlarim orasida menga boshqacha mehribonda. Qani, yur, men bilan ammangkiga borib kelamiz. Dadajon, ertangdan o'zim xabar olib kelaman deb turgandim. Bir uyaltiray deb sizda. Yo, bolam. Tushunaman, seni ishlaring boshingdan ortib yotibdi, bolam. Men bo'lsam nafaqadagi odamman, bolam. Nabiralarimni ko'rib kelay deb mana Sanjar bilan yo'lga chiqurdik. Nimasini aytasiz, dadajon? Biram tushungan insonsizki,
uyda o'tirsam ham ba'zi narsalarga ulgura olmayapman. Yaqinda dadamiz firmasiga bittasini ishga oldi. U hovlidagi ishlarni qiladigan bo'ldi. Shunday bo'lsa ham bu uy ulgurdan hech ortib chiqib keta olmayapman. Lekin ertaga albatta boraman deb turgandim. Hech qisi yo'q, bolam, hech qisi yo'q. Odilbek akam qo'ng'iroq qilgandilar. Ha, Odilbek qo'ng'iroq qildimi? Ha. Yetkazibdi-da. Ha? Nima? Hammamiz uchun aziz insonsiz. Onamizdan keyin sizga suyanib qolganmiz. Eshitib, nima qilarimni bila olmay qoldim, dadajon. Biror joyda ishlasam ham boshqa gap edi. Firmani tekshiruvdan o'tkazishyapti. Bu safar gap meni g'alam edi. Dadamizdan pul so'ralmay, keyingi oyga almashtirdim. Hozir dadamizga umuman pul haqida gapirib bo'lmaydi, dadajon. Yo'q, qizim. Men bir gap pul so'rab kelganim yo'q. Shunchaki sizlarni, nabiralarimni ko'ray deb keldim. Sen bu haqda o'ylama, o'zingni siqma, bola. Xonzodaxon? Labbay opa. Oshingiz pishib qoldimi? Damlandim opa. Tezlating. Xo'p bo'ldi. Mana shu ayolni uy ishlariga yolladik. Firmadan oylik oladi, lekin bizlarnikida ishlaydi. Shunday qilmasak hech narsaga ulgura olmayapman, dadajon. Qizim, biz endi bora qolaylik. Osh bo'lsa keyingi safar bo'lar. Osh yemagan uyimizmi? Sanjar o'qishga borish kerak. Men boshqa kelarman, bolam. Nimalar deyapsiz, dadajon? Sanjarni o'zi ketaveradi. Dadamizni mashinasini chaqirtiraman. Olib borib tashlaydi. Yo'q. Keyin shuncha uy turibdi. Qolsangiz nima? Sig'may qolarmidingiz? Yo'q, bolam. Biz bora qolaylik. Dadasi, namchum-chum o'ylanib turibsiz. Dadamga nisbatan yaxshi ish qilmadi-da xotin. Ha, shuncha yildan beri qarayapmiz, oq yub oq tarayapmiz. Yegani oldida, yemagani ketida. A uyimizni to'ri ham shu kishiniki bo'lsa. Nima? Bizdan boshqa farzandlari yo'qmidiki, a? Ana qizlari bor, o'g'illari bor. A o'shalar ham qarashsin-da. A o'shalarni ham hammasini dadam katta qilgan, uyli, joyli qilgan. Ha? Bitta shu uyni bizga qilib berdi deb endi u dadamni yelkamizga ort bog'lab olishimiz kerakmi? Undan keyin bu kishi nafaqa pullarini anu lobarga, siz bor-u lobar, o'shanga necha marta olib berdilar. Nafaqa pulini oldi deguncha bir so'mga shirinliklarni olib nabiralarni ko'rgani boranlar. Nima? U kishini mehribonlari faqat biz bo'lsak ekan shuncha o'ylanib o'tirsiz. Ha, ular ham qarasin-da. Ey xotin, baribir yaxshi ish bo'lmadi. Bir ilojini topishimiz kerak edi. Uyga ketamizmi? Yo'q, bolam. Hozir Qobil amakinikiga boramiz. To'g'ri, u Lola ammangdaqa boy emas, lekin u o'g'illarim ichida yo'q boshqachada. Mana ko'rasan. U borini oldimizga olib chiqib beradi. Ha, o'zi Lola ammangnikiga bormasak bo'lar ekanda. Dadajon, xabaringiz bor. Nabirangizni unashtirib qo'yganmiz. Ha, qudalar ham katta odamlar ekan. Ha, yoshlar bir-birini yoqtirib qolishganda endi. Yana nabiram g'alatiroq chiqdi deb o'ylamang. Ular birga o'qishganda. Erkak quda katta firma ochibdi. Xotin quda ham bir vazirlikda kattaroq bir xodimdek xodim bo'lib ishlar ekan. O'g'li ham yaqinda hokimiyatga ishga kirib, ish boshlabdi. Ha, dadasi joylashtirganda. Ha, o'shanga yarasha bo'lyapti-da. Axir qizimiz bir umr o'sha xonadonga qiz bo'lib boryapti. Tili qisiq bo'lmasin deb jihozlari ham shunga yarasha bo'lyapti. Yoshlar baxti uchun harakat qilamiz-da. Bizlardan boshqa kim bor axir? Ha, qarindoshlar oldida uyalmaslik kerak. Uyalib qolmaslik kerak. Elita pardalarni tiktirishga dadajon 1 million so'm pul ketdi. Dadajon, bolangiz uchun har ishki shay bo'lar ekansiz-da. Qizimizni baxtini o'ylab qarzga botsak ham harakat qilib yotibmiz. Eng asosiysi, dadajon, qizimiz
o'ynab kulib yashaydigan xonadonga kelin bo'lib chiqyapti. Uni ustiga bilasin dadajon, uyda xizmatkorlari ham bor ekan. Ha, qizimiz qiylanmaydi-da endi. Ha. Endi hammalari ishlagandan keyin uy yumushini ham kimdir qilish kerak-da. Qizimiz ham o'sha sohaga umid bilan o'qigan. Qudalarining va'dasiga qaraganda, qizimiz uyda o'tiradiganga o'xshamaydi. Mana shu qaynotasining firmasida ishlar ekan. Oxiri o'sha firma ham bolalarimga qoladi dedi quda. Ha. Biz ular bilan ko'rishdik. Hamma narsani kelishib ham oldik. Yaxshi qizlar bolalarim. Bir umrlik savdo bo'lgandan keyin aynan shunday qilish kerak edi. Biz bolam shunchaki yo'l-yo'lakay sizlarni ko'rib ketaylik deb kelgandik. Mabodo ko'mak kerak bo'lsa aytarsizlar, tortinmanglar. Ertangdan nafaqam chiqadi. Nimalar deyapsiz dadajon? A siz nafaqangizga qarab qolganlardan emasmiz, qizimsiz. Siz to'y kuni savlat to'kib turib bersangiz bo'ldi. Shuni o'zi yetadi bizga. O'zingiz naberangizga oq fotiha berasiz dadajon? Doda, Alisher amakimnikiga bormaganimiz ma'qul. Nimaga? Nega men ota bo'lib oxirda xabardor bo'lishim kerak? Ha? Nima gap, tinchlikmi? Tunov kuni Lola kelinoyim dadamga qo'ng'iroq qilgandi. Alisher amakimni ishdan bo'shatishgan ekan. Shunaqa degan. Menga qara. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, aksincha borishimiz kerak, xabar olishimiz kerak. Ha, dadasi. O'ylanib qopsiz. Menimcha dadamizdan xafa bo'ldilar. Nimaga xafa bo'ladi? Axir hayhotdek hovlini akangizga tashlab chiqdik-ku. O'zimiz bir amallab imorat ko'tardik. Aslida o'sha hovlida siz qolishingiz kerak edi. Nima? Akam dadam ham yordam berishgan, qarab turgan yo'q-ku. O'sha pulga qarab qolganmidik? Gapirganingiz ularni pul bergani. Meni dadam ko'maklashmaganmi? Mayli. Bu gaplarni qo'ya turaylik. To'y oldi turibmiz. Ana, ortidan o'g'limizni ham bo'yi yetib qoldi. Nima? Bizdan boshqa dadamni farzandi yo'qmidiki? O'sha uyga egalik qilganlar qarasin. Dadamni nafaqasi ham kattagina. O'shalarga beradi. Aslida o'shalar qarashi lozim. Menga qarang qizim. Hozirgina Sanjardan eshitib qoldim. Nima gap, tinchlikmi? Dada. O'zi qandoq qilib aytishni bilmayotgandir. Xo'sh. Yuragim siqilib ketdi, dada. Alisher ekan bilasiz-ku. O'zlari unaqa insonlar emas. Unaqa odatigacha ham yo'q edi. Ishxonasida qisqartirish ketayotgan ekan. Alisher ekan o'zlari bemalol yurdilar. Menga tegmaydi, men hamma ishni qilib qo'yganman. Hamma yoq Saramjon sarishda. Mana ishdan bo'shatdilar oxiri. Kimlardir boshlanib pinjida ishlab yuribdi-yu. Alisher ekan shunga chidolmasdan yuragi siqilib faqat ichadilar. Alamini ichkilikdan olyapti dada. Aslida dadajon, Alisher ekan unaqa insonlar emas. Yaxshi insonlar. Lekin bilmadim dadajon. Boshim qotib qoldi. Oxiri uyga telefon qildim Odilbekka. Har holda akajonim kelib gaplashsalar ukalari bilan balkim bu yo'ldan qaytarmidilar. To'g'ri qildimmi yo'qmi dadajon bilmayman. Boshim qotib qoldi. Agar uyga telefon qilganim Alisher ekan bilsalar mendan qattiq xafa bo'lar dada. Menga qarang qizim, siz hech narsani o'ylamang. To'g'ri qilgansiz. To'ppa to'g'ri qilgansiz. Haligi uyda mashina bor.
mashinani oling, ko'chaga chiqing, kira qiling. Har holda tirikchiligimiz uchun bir nima bo'lib turadi deb aytdim. Ishingiz ham joyiga keladi. Bu vaqtinchalik, hammasi o'tib ketadi dedim. Lekin Alisher akam. O'zi hozir qayerda? O'zi hozir uyda. Kecha sal kechroq kelgan dadajon. Kechroq kelgan? Ichib kelganmi? Ha. Yo'q dada. Ozgina ichgandir dadajon. Shunaqa deng. Boring, bu yoqqa chaqiring. Balkim shartmasmikan dadajon, o'zlari yuragi siqilib yuribdi. Siz tergasangiz yana boring chaqiring, o'zini qo'lga olish kerak. Erkak kishi-ku axir. Men aytib qo'ya qolsam bo'lmaydimi dada? Tushuntiraman. Dadajonim keldilar, ko'chadan eshitibdilar. Balkim. Yo'q. Meni o'zim gaplashmasam bo'lmaydi. Boring chaqiring. Xo'p, xo'p dadajon. Hozir. Lobar ammamnikiga boramizmi dada? Yo'q bolam. Negadir toliqdim. Uyga qaytamiz. Lobarda pul nima qilsin? Yer olib imorat qurayotganiga 5 yil bo'ldi. Hali hamon bitkaza olmayapti. Bir tomonini tiklasa, ikkinchi tomoniga pul yetmayapti. Bir xonali uyda 3 nafar bolasi bilan tiqilib qolgan. Unga ham qiyin. Oye, Sanjar akamni ko'rdim. Yaxshi yurishibdimi? Dadang yaxshi o'tiribdilarmi? Dadamning ko'zlari xiralasha boshlabdi. Xabarim bor. Anchadan beri doktorlar muolajasiga qatnayaptilar. Lekin natijasi bo'lmayaptilar deb xafa bo'lib yuruvdilar. Xabarim bor. Sanjar akamning gapiga qaraganda, chet elda jarrohlik amali qilinishi lozim. Dadam shunga pul topolmayotganmish. Shuning uchun akamnikiga, opamnikiga borgan ekanlarda. Biznikiga kelmaydilar. Sharoitimizni biladilar. Dadam andishali insonlardan. Bugunoq dadam bilan gaplashaman. Bu ishni qoldirib bo'lmaydi. Hoziroq gaplashaman dadam bilan. Dadam o'zlari keldilarmi? Yo'q. Ahvolimizni bilib turib, qanday pul so'rab keladilar. Akamnikiga, opamnikiga boribdilar. Ularning ham ayni damda imkoniyati yo'q ekan. Alisher akam ishlamayapti. Dadasi, yordam bermasak bo'lmaydi. O'tgan yili yiqqan 3ta nafaqalarini bizga olib kelganlar. Imorat quriladi. Shuncha yil dadam faqat biz uchun yashadilar, dadasi. Hali qurilish ashyolariga yiqqan pulimiz bor. Yetarmikan ha? Yetti qizamiz. Amallaymiz. Dadasi tanish bilishlar bor. Jo bo'lmasa qarz so'raymiz. Shunda qarab tursak bo'lmas. Undan keyin doktorlarning aytishi bo'yicha jarrohlik amalini tezroq o'tkazmasak, keyin kech bo'lar ekan. Menga qara. Odamga o'xshab yursang bo'lar ekan-ku, ha? O'sha kuni ahvolingni ko'rib, nahotki meni o'g'lim shu kuyga tushsa deb qo'rqib ketdim. Bu nima qilganing, ha? Ish topiladi. Sabr, toqat qilsang hamma narsa yaxshi bo'ladi, uddasidan chiqasan. Lekin bilib qo'y. Mabodo ichkilikka berilib, tubanlikka yuz tutsang, oxir voy bo'ladi, bilib qo'y. Ha, oxir voy bo'ladi. Hali hech kim ichkilikka berilib, unib o'smagan, bildingmi? Esingdan chiqazma shuni. O'tirishingni qara, tuppa tuziga odamsan. Uyat-a. Meni kechiring, dada. Dadajon, Alisher akamni ko'p ham uyaltirmang. Bir marotaba shunday bo'lib qoldi. Endi xudo xolasa, bu narsa bo'lmaydi, to'g'rimi Alisher aka? Boshqa qaytarilmaydi. Xo'sh, ishlaring qalay? Dadajon,
sizni qadamingiz qutlug' keldi. Siz kelgan kunni ertasidanoq Alisher akamni rahbarlar ishga chaqirishdi. Alisher akamni qo'li guldi, ishga qaytdi. Rahbarlar hatto Alisher akamdan qilgan ishlari uchun uzr so'radi. Xullas, hammasi yaxshi dadajon. Shunaqami? A nima gapirmaysan bo'lmasa, shunaqa ekan bolam. Mana bo'lar ekan-ku. Ha, shunday. Ishga qaytdim. Barakalla. Dadajon, men bu pul mashinani sotdik. Endi bemalol ketilga borsangiz bo'ladi. Tayyorgarligini ko'rursiz, to'g'rimi Alisher aka? Biz ikkalamiz ishlaymiz, pul topamiz, bolalarimiz hali kichkina. Ro'zg'orga, uyga, oilaga hozircha pul kerak emas. Xudo xolisi ishlab tursak Alisher aka, yaxshi bo'ladi hammasi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Dadajon yaxshi o'tiribsizmi? Alisher aka yaxshi o'tiribsiz. Kelinglar, kelinglar. Qani, o'tir qani. Kelinglar. Bismillahir rahmanir rahim. Yaxshi o'tiribsizmi? Qani dada, omin qiling, fotiha qiling. Allohu amin. Sog'lik, salomatlik, tinchlik, xotirjam. Allohu akbar. Kelinglar bolalarim. Uzunmisiz? Dadajon, shifokorlarning xulosasini klinikaga yubordik. Ertangdan xabari keladi. Shunaqami? Dadajon, mana bor topganimiz. Yo'q, o'g'lim, nima qilyapsizlar? Yo'q, yo'q, axir o'zlaringiz imorat tiklayapsizlar-ku. Unaqa demang, dadajon. Shuncha yil bitmagan hovli 1 yilgacha uzilsa hech narsa qilmaydi. Undan keyin sizni ko'zingiz ochiqligida bizni hovlimizga kirmasangiz, bizga yangi uylar tatirmidi? Rahmat. Rahmat. Baraka topinglar bolalarim. Rahmat sizlarga. Kimlardir o'zining oilasini o'ylab otasini unutganday bo'ldi. Unutmasa-da otaning boshga tushgan mushkul ishdan o'zini sal chetga oldi. Ota ortiq gap qilmasa-da farzandlarining qay biri unga mehr ko'rsata oladi-yu, qay birini tarbiyasida xatolikka yo'l qo'yganini anglab yetdi. Azizlar, bu dunyo sinovli dunyo ekanligini unutmasligimiz kerak. Kimlardir bizga ko'z tikib najot istab turganda, biz ularga befarqlik qilsak, ertaga mana shu kuyga o'zimiz ham tushib qolishimiz mumkinligini unutmasligimiz kerak. Axir qaytar dunyo deb ota bobolarimiz behudaga aytishmagan. Azizlar, shuning bilan ko'rsatuvimizni yakunlar ekanmiz. Oilangizga tinchlik, xotirjamlik, baxt va saodat tilaymiz. Ezgulik qalbimizni tark etmasin. Yana onajon orqali uchrashguncha xayr, omon bo'linglar.